Tomsa retseptimni sog'inganlar bormi? Qanunda birgalikda boshladik. Bugun xamirlari chitir-chitir og'izga yetgan mazali somsa tayyorlaymiz. O'rtacha qattiqlikdagi xamir qora sindirib olamiz va 2 bo'lakka bo'lib, filtr margarinlardan surib, 2-chi bo'lak xamirimizni ham yoyib, yana margarindan surib o'rab olamiz. Yaxshilab o'rab olingan xamirimizni 1-2 soatga muzlatkichga olib qo'yamiz. Tinib olgan xamirlarimizni teng bo'laklarga bo'lib, birinchi qo'limiz yordamida so'ng jo'vada faqat chetlarini yoyib, qavatlarini ochib olamiz. Somsa nachinkasi o'zingizning tabingizga mos ravishda qilsangiz bo'ladi. Chetlarini yaxshilab yopib, videoda ko'rsatilgandek bodom shaklida tugib oldim. Tugilgan somsalarni listga terib, ustiga tuxum sarig'i va o'simlik yog'ini aralashtirib surib olamiz. Sedana yoki kunjutdan sepib, duxovkaning eng yuqori darajasida pishirib olamiz. Ko'rib turganingizdek, ham chiroyli, ham mazali somsalarimiz tayyor. Albatta tayyorlab ko'ring.